Bu videomuzda sizler bilan tezda pluginlar ve community haqida ko'proq ma'lumot berib o'tmoqchiman ve sizga kerakli bo'ladigan top 5 ta plugin bilan plugin haqida suhbatlashib o'tmoqchiman. Demek sizga kerak bo'ladigan top 5 ta plugin. Boshladik. Xo'p, Figma dasturiga kirib olamiz. Figma.com dan ro'yxatda o'tishi hammasi ko'rsatilgan. Demek Figma.com ga kirib community degan joyga bosamiz va bu yerdan biz o'zimizga kerak bo'lgan pluginlarni yoki community fayllarni qidirishimiz mumkin bo'ladi. Plugins ustiga bosadigan bo'lsam, menda faqat pluginlar chiqadi. Bu yerda har xil pluginlar bor va bu yerda eng ko'p ustanovka qilingan pluginlar bu yerda ko'rsatib o'tilgan. Masalan, installs bo'yicha 666 000 ta ustanovka bo'lgan pluginimiz bu Unsplash plugin ekan. Unsplash pluginni ustanovka qilamiz, install plugin. Men sizlarga Unsplash'dan qanday foydalanish ko'rsatib o'tib ketaman. Keyingisi Iconify, buni ham ustanovka qilamiz. Keyingisi Material Design Icons. Men bu Material Design ikonkalarini unchalik yaxshi ko'rmayman. Shuning uchun agar xohlasangiz buni o'zingizlar o'rnatib, o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Demak, keyingisi bizda Content Reel, Afterflow, Remove BG. Remove BG'ni o'rnatamiz, ya'ni orqa fonni o'chirib beradigan plugin Figmotion. Vectory 3D Elements. Buni albatta o'rnatamiz. Vectory 3D Elements, Icons 8, Feather Icons. Feather Icons o'tgan safar sizlar bilan ishlatdik. Aynan Feather Icons'dan sizlar bilan foydalanamiz. Charts va Figma 2 HTML CSS React something. Hozircha menimcha shular yetadi va sizlarga kelinglar mana shu pluginlardan foydalanish ko'rsatib o'tib ketaylik. Birinchi pluginimiz bu Unsplash. Kelinglar mana bu 4 ta elementni bize olaylikda plugins üstüge basıp Unsplash üstüge basaylik. Birinchi marta load bo'layotganda azgina ko'p vaqt oladi. Lekin unchalik ko'p olmadi. Unsplash bizga aynan tanlagan sohamizga rasm qo'yishga yordam beradi. Bu editorial varianti. Agar presetlarni üstüge basadigan bo'lsak, bizda bitta yo'nalish bo'yicha rasmlarni qo'yib olish imkoniyati mavjud. Masalan, biz dasturimiz to-do'ga asoslangan. Kelinglar, men technology rasm, texnologiyaga oid rasmlarni qo'yaylik. 25%, 50%, 75%, 100%. Ko'rib turibsizlar, texnologiyaga oid bo'lgan har xil rasmlarni o'zi avtomatik qo'yib berdi. Yo bo'lmasam, birma-bir search qilib, rasmlar, masalan, game deyishim mumkin. Game ga asoslangan rasmni qo'yishim mumkin, masalan, yoki buni, yoki bunisini qo'yishim mumkin. Yoki masalan, mana buni qo'yishim mumkin bu joyga. Xullas, Unsplash bizga rasmlar topib, kerakli sohani rasmlar bilan to'ldirishga yordam beradigan dastur. Ikkinchi pluginimiz Feather Icons. Demak, ikkinchi pluginimiz Feather Icon deyishim sababi bu juda ham minimal holatda keladigan va juda ham men yaxshi ko'rib ishlatadigan pluginlardan biri hisoblanadi va bu yerda unaqa ko'p ikonka ham yo'q, lekin uni asosiy tomoni Feather Iconda biza vektor holatdagi ikonkalarni avtomatik shu Figma'ni o'ziga tushirib olishimiz mumkin. Masalan, mana bu ikonkani men internetdan feathericon.com dan skachat qilib joylashtirib olgandim. Lekin endi men bu yerdan shunchaki kalendar deb bitta ustiga bossam, faylni aynan mana shu vektorni o'zi avtomatik tushirib beradi. Xo'p, eng o'rtasiga joylashtirishim, o'zim xohlagan amallarni bajarishim, rangini o'zgartirishim mumkin bo'ladi. Xo'p, keyingi bizda keyingi o'rindagi plugin bu Remove BG plugini, ya'ni Remove Background plugini. Remove Background ustiga bosaman, Run ustiga bossam, menda birinchi API key'i yoki kelinglar mana bu joy ustiga bosib, birinchi rasm tanlashimiz kerak va ustiga bosib, Run'ni bosadigan bo'lsam, API key'ni set qilgin deydi. Ya'ni Remove BG'dan foydalanishimiz uchun biz API key'ni set qilishimiz kerak. Buning uchun biz Remove BG veb-saytiga kirishimiz kerak. Kirib, bu yoqdan login qilishimiz kerak. Masalan, kelinglar new account create something deyapti. Men nima qilaman? Men verify address tomonga o'taman deb, bu yerdan remove bg ga kiraman. Bu yerda nima bor? Login bosadigan bo'lsam,
Man continue with Google'ı basaman. Google orqali kirib olamiz. Google orqali kirdik. Ana endi bizda ko'rib turganingizdek bu yoqda Figma'da mana bu sahifani ko'rsatib o'tib ketgan. Copy link address qildim va link address'ı o'tib bu yoqda aynan mana shu link address'ga kirsam, menda API key'i ko'rsatadi. Show qiladigan bo'lsam, mana bu API key'i olishim mumkin. API key именно siz RemoveBG'dan foydalanayotganingiz, kim foydalanayotganini bilish uchun, qaysi rasmni o'chirishga foydalanayotganini bilish uchun o'rnatilgan narsalardan biri. Keling endi plugins ga o'tamiz. RemoveBG runni bosadigan bo'lsak, ko'rib turibsizlar mana, mana uni avtomatik o'zi qirqib berdi. Yoki mana bu narsani qirqib olaylik. Kelib bu yoqqa olaman. Sal kattalashtiraman va buni qirqaymiz. RemoveBG run. Qo'l bilan polnischi qirqib berdi. To'g'ri, ozgina mana bu joylarda bug bor, lekin umuman olganda juda ham ajoyib qirqib beradigan tool hisoblanadi. Xo'p, keyingi pluginimiz bizda Iconify plugini. Iconify plugini ham bizda o'sha ikonkalar topishga yordam beradi. Masalan, menga home ikonkasi kerak. Enter bosibman, har xil holatda home'ni chiqarib beryapti. Masalan, mana u Iconify RemoveBG'dan farqi, mana uni o'zingiz olib bu yoqqa tashlashingiz kerak bo'ladi sohaga. Ko'ryapsiz. Ustiga bossangiz tushirib bermaydi bu. Ustidan ushab tashlaysiz bu yoqqa. Xo'p. Demak, keyingi bizda nimani nomi? Bu charts. Charts bizga chart yasashga yordam beradi. Ya'ni scatter chart, area chart masalan. Area chartda masalan men aytishim mumkin no number of series masalan menda seriyalar 5 ta, telik menda 3 ta seriya bor va number of data pointlar, data pointlarning soni menda 20 ta bo'lishi mumkin. Menda aytsa 12 ta deylik. 12 ta data point bor. Data range start 0 dan boshlanadi. Mana 12 dan boshlansin. Data range'imni ko'tarilishi masalan 120 bo'lsin. No 120. Rangi ham o'zgaryapti, e'tibor berayotgan bo'lsanglar. Sizga yoqadigan, siz loyihangizga to'g'ri keladigan rang holatiga keltirib, tushirib olishingiz mumkin bo'ladi. Add chartni bosadigan bo'lsam, ko'rib turibsizlar, mana bu joyga o'zi avtomatik tarzda chart tushirib berdi. Mana bu chartni olib, men endi ishlatishim mumkin bo'ladi. I K klavishini bosadigan bo'lsam, bu joyda mana scale ga o'tib qoladi. Scale orqali buni kichkinalashtirsam, buni hech qanaqa nimalari o'zgarmasdan mana loyihamga moslashgan holatda ham ishlatishim mumkin bo'ladi. Demak, sizlar bilan bizda Unsplash, Iconify, Fizzer Icons va Chart RemoveBG haqida gaplashdik. Bu sizlar bilan 5 ta eng ajoyib pluginlardan biri bo'ldi. Men yoqtiradigan va bu pluginlardan foydalanishi deyarli hamma Figma foydalanuvchilari bilishi kerak, chunki ular juda ham sizga kelajakda qo'l keladi. Keyingi mavzuyimizda sizlar bilan dizaynlashtirishda davom etamiz. Biz bilan qoling. Biz bilan qoling deyman. Keyingi darsda ko'rishguncha.